Uni telba deb o'ylashdi. Panjob tilida pagal deyiladi. Ular imo ishoralar qilishar yo uni ko'rmaslikka olishardi. Bu hatto ba'zilarning turmush qurish imkoniyatlariga ta'sir qilyapti. Odamlar bu irsiy kasallik bo'lsa kerak, qizimizni bermaylik deyishyapti. Ular hali ham agar demensiya yo og'ir kasallikka uchrasang, demak xudo seni jazoladi deb o'ylashadi. Britaniyadagi janubiy osiyoliklar orasida demensiyaga qarshi ko'p yo'qarash bor. Dadamga 7 yil avval demensiya tashxisi qo'yildi. Oxirgi 2-3 yil ichida kasallik shunchalar og'irlashdiki, tuni kun unga qarashga to'g'ri keldi. Bir oila bu yo'qarashni yo'q qilib, odamlar bilimini oshirishni istaydi. Bu kasallik haqida ochiq gapirmaydilar. U yopiq mavzu bo'lib qolyapti. Eng birinchi qiyinchilik onamda bo'ldi. Masalan, to'y yo ma'rakalarga borsak, onam yaxshisi men bormay derdi va otam bilan uyda qolardi. Nirmalning dadasi Alzheimer bilan kurashda yengilib o'tgan yil olamdan o'tdi. Oila uchun nafaqat kasallik, balki odamlarning munosabati ham qiyin kechdi. Osiyoliklar orasida bu borada bilim kamligi sabab qiziqish ham yo'q. U haqda ko'proq o'rganishga bo'lgan ishtiyoqning o'zi yo'q. Qora tanli osiyolik va boshqa etnik ozchiliklar orasida o'sib borayotgan demensiya hollari ba'zi xayriyalarni tashvishga solgan. Men aytmoqchi bo'lganim, bu butun dunyoda bor kasallik va u ko'payyapti. Mutaxassislarga qancha tez murojaat qilsangiz, u shuncha oson kechadi. Alzheimer jamiyatidan aytishlaricha, ko'p Osiyo tillarida demensiyaning tarjimasi yo'q va unga aqli zavollik deb qarashadi. Kimdadir demensiya borligini aniqlash uchun ishlatiladigan vositalarimiz ba'zi madaniyatlarga to'g'ri kelmaydi. Ba'zida tarjimonlar ham demensiya treninglaridan o'tmagan bo'ladi. Shu sabab ular haqoratli so'zlarni qo'llab, yov qarashni kengroq yoyadilar. Nirmal uning oilaviy hikoyasi ana shularni o'zgartirishiga umidvor. Onam hozir ancha ochiq bu mavzuda. U boshqalarni ham o'z oila a'zolari boshidan kechirayotgan kasallik haqida ochiqcha gapirishga undaydi. Men dadamning demensiyasiga bir ma'noda ijobiy narsa deb ham qarayman. Chunki u tufayli biz dars oldik va endi uni qolganlarga o'rgatyapmiz.